Kerak. Yomon qo'rqosan-de, somsaxona ochamiz deb yuruvmidik. Mana shu puldan ozginasini olamiz-da, o'rtoq. Bizneslarimiz zo'r qilib olgandan keyin qaytarib qo'yib qo'yamiz. Agar pulim qani deb qidirib kelib qolsa ham, mana puling deymiz. Ozginasini olamiz, yetarlicha. Voy, ko'zlarimga ishonmayapman. Yoqdan sotib oldingmi? Sotib oldik, og'ayni. Otini Nargiza kerak qo'yamiz. Ne Nargiza kerak? Bizga qarzgisi kelib bermasdir, esingdami? Voy, alamidan yonib o'lanlar. انا شكلي خربت فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة. Irinechka mayor. Suyulurmagan, pul ham qolmadi. Nima qilamiz endi?